Assalomu alaykum, hurmatli magistrlar. Biz bugün sizler bilan o'simliklarni himoya qilish tizimlari fanidan ma'ruza mashg'ulotlari bilan tanishamiz. Men o'simliklarni himoya qilish va qishloq xo'jalik fitopatologiyasi kafedrasi dotsenti Mirzayeva Saidaxon Absalomovna. Ma'ruzamiz mavzusi qishloq xo'jalik ekinlarini zararlovchi kanalar. Ma'ruzamiz rejasi: birinchisi, o'simliklarga zarar yetkazuvchi kanalarning tashqi tuzilishi. İkincisi, ösümlik kanallarının hayat faaliyeti ve ösümliklerinin zararlaş bilgileri. Ösümliklerde zarar keltiruvchi kanallar, ösümliklerden demek küçülü zararlıydı. Bunların taşkı tüzülüşünü köredigen bu seyik, iki de kısımda bölünedi. Birinci kısmı, oldingi kısmı bo'lib, gnatosoma deb aytiladi. Gnatosomaning deyarli bütün kısmını ağız organları egalliydi. Yani bunlar yukarıya cah, yoki helitseradan hamda paypastagichlar yoki pezipalpalardan tashkil topgan bo'ladi. Ulg'aygan o'simlikxo'r kanallarda helitseraning uzunligi 116.9, 120.7 mikrometr bo'lsa, katta yoshdagi lichinkalarning helitseralari esa 102.6, 105.4 mikrometrni tashkil etadi. Orqa qismi gisterosoma deb aytiladi. Bu qism juda ham katta qism bo'lib, xilma-xil ko'rinishda bo'ladi. Ya'ni ularning shakli ovalsimon, yumaloq yoki cho'zinchoq bo'lishi mumkin. Kanallarning gisterosoma qismida ularning ichki organlari joylashgan bo'ladi. Kanallarning ichki organlari hasharotlarnikiga o'xshash tuzilishda bo'lib, ularning teri qoplami hasharotlarniki singari 3ta qavatdan iborat. Teri qoplamida, ya'ni kanallarning tashqi tanasida bir nechta tukchalar joylashgan bo'ladi. Bu tukchalar ularning orqa qismida ko'ndalangiga yo'l-yo'l bo'lib joylashgan bo'lib, 26 ta tukchasi bo'ladi. Teri qoplami, ya'ni gipoderma qavatida bir nechta bezlari joylashgan. Ya'ni bu bezlar har xil vazifani bajaradi. Ayrim bezlar, masalan, o'rgimchak kana, ya'ni g'ozaning kuchli zarar kunandasi bo'lgan, ashaddiy zarar kunandasi bo'lgan o'rgimchak kanada ham shunday bez bo'lib, bu o'rgimchak bezi hisoblanadi. Bu o'rgimchak bezi teri qoplamini o'sha gipoderma qavatda joylashgan bo'lib, asosan o'sha zarar kunandani yoki kanani himoya vositasi hisoblanadi. O'rgimchak bilan o'ralgan kanani turli xil fazalari hamda o'sha kananing imagasini tashqi ta'sirlardan himoyalab turadi. Ovqat hazm qilish tizimi. Bularning ovqat hazm qilish tizimi og'izdan boshlanib, og'iz, tomoq hamda demak ovqat yo'li, ya'ni qizil o'ngach, oshqozon hamda orqa va to'g'ri ichaklarga ochiladi. Ovqat hazm qilish tizimasida, ya'ni bularning asosiy qismi bo'lgan oshqozonida bir nechta o'siqlar bo'lib, ana o'sha o'siqlarning ko'p jamlanmasi birgalikda ularni jigarni hosil qiladi. Va demak, bu jigar ham ovqat hazm qilishda muhim ahamiyat kasb etadi. Ayruv tizimi, ya'ni kanallarning ayruv tizimi Malpighi naychalaridan iborat bo'lib, Malpighi naychalari ichak devorlariga ochilgan bo'ladi. Kanallarda qon aylanish tizimi hasharotlarniki singari yopiq bo'lmaydi. Bularda demak, o'sha ishlab turgan, urib turgan yurakdan chiqayotgan, oqayotgan qon butun gavda bo'shlig'i bo'ylab harakatlanadi va oxirida klapanlar orqali o'tib, yana yurakka kelib to'planadi. Nafas olish a'zolari, ya'ni nafas olish a'zolari bu traxeyalardan tashkil topgan bo'lib, traxeyalar kanallarning orqa qismidagi yoki bo'lmasa 4-chi juft oyog'ining asosiga ochilgan teshikchalardan iborat. Nafas olish a'zolari, ya'ni traxeyalar o'sha teshikchalarga ochilgan bo'ladi. Keyingisi jinsiy a'zolari, bular kanallarda jinsiy a'zolar yaxshi rivojlangan bo'lib, bular ayrim jinsli jonivorlar hisoblanadi. Ya'ni bularning urg'ochilari va erkaklari bir-biridan farq qilib, urg'ochilarida tuxum qo'ygich, tuxum yo'li, ikkita bir juft tuxum yo'li hamda bitta tuxum qo'ygich kanalidan iborat bo'ladi. Erkagi esa urug'don, bir juft urug' yo'li va urug' otilib chiquvchi organlardan tashkil topgan bo'ladi. Sezgi a'zolari, kanallarda ham sezgi a'zolari yaxshi tashkil etgan bo'lib, bularda
közü yaxşı taraqqi etgan. Bularda köz demek oddiy közden iborat bo'lib, mozaik ko'rish xususiyatiga ega. Yana bundan tashqari bular gigrobiontlik xususiyatiga ega bo'lib, ya'ni stenogigrobiont, ayrim demak kanalar stenogigrobiontlik xususiyatiga ega, ya'ni bunda ular demak namlik yetarli bo'lgan joylarda yaxshi taraqqi etadi va bular o'sha namlik yaxshi yetarli bo'lgan joylarni yaxshi seza oladi. Bularning nerv tizimi taraqqi etgan bo'lib, ya'ni nerv tizimi tomoqning oldingi yoki nerv ganglialari hamda qorin nerv tizimidan iborat bo'lib, ular bir-bir bilan tutashgan holatda nerv asosiy nerv tizimini tashkil qiladi. Va mana shu asosiy nerv tizimidan chiqayotgan nerv tolalari tananing chetlarigacha yetib boradi. G'o'zaning asosiy zararkunandasi hisoblangan o'rgimchak kana Tetranychus tellarus juda ham ko'p o'simliklarda zarar keltirib, g'o'zaning hosildorligini ayrim kuchli rivojlangan paytlarda holatlarda g'o'zani 50% dan yuqori hosildorligini kamaytiradi. Yana bundan tashqari, odatdagi yillarda esa yalpi g'o'zani demak 6-10% ni va ayrim yillarda esa 14% gacha hosildorligini kamaytiradi. Bu zararkunanda 248 ta tur o'simlikni zararlaydi. Bulardan 37 ta turi qishloq xo'jalik ekinlari hisoblanadi. O'rgimchak kana o'zini rivojlanish davrida 160 tadan 600 tagacha o'zini tuxumlarini qo'yib va mana shu tuxumlardan lichinkalar ochib chiqib rivojlana boshlaydi. O'rgimchak kanani oddiy ko'z bilan qaraganimizda juda ham ko'rish qiyin. O'rgimchak kana juda ham ko'p xil o'simliklarni zararlaydi deb aytdik yuqorida, ya'ni bular soya, yer yong'oq, loviya, mosh yoki bo'lmasam dahal kanob, kana kunjut, bundan tashqari poliz ekinlari hamda tut daraxti, oq jo'xori, makka jo'xori, meva va manzarali daraxtlarni zararlaydi. Bu o'rgimchak kanani o'sha o'simlikni zararlayotganlik belgilarini demak o'rganadigan bo'lsak, shikastlangan barglarda demak ayrim joylarda qo'ng'ir rangdagi dog'lar hosil bo'ladi. Hamda bundan tashqari, kanalar ko'payib ketgan joylarda esa barglar hamda butun o'simlikning tanasi ipak bilan o'ralgan bo'ladi. Zararlangan g'o'za barglari esa sarg'ayadi, quriydi, to'kiladi. Barglarda qizg'ish qo'ng'ir dog'lar hosil bo'ladi. O'rgimchak kananing tashqi tuzilishi bilan tanishadigan bo'lsak, erkagini uzunligi 0.2-0.3 mm, urg'ochisining uzunligi 0.4-0.6 mm keladi. Urg'ochisining tanasi oval shaklda, erkagining tanasi esa biroz siqiqroq shaklda bo'ladi. Orqasini sirtida 7 ta ko'ndalang yo'llari bo'lib, ana shu yo'llarda demak bularni 26 ta ingichka tukchalari joylashgan bo'ladi. O'rgimchak kana yozda sarg'ish ko'kimtir rangda bo'lsa, ular kuzda va qishda esa yoki erta bahorda bular qizg'ish rangga kiradi. Tuxumi dumaloq shaklda, sharsimon shaklda bo'lib, uni diametri 0.1 mm, rangi ko'kish, tiniq rangda bo'ladi. O'rgimchak kananing erkagining rivojlanishi urg'ochisining rivojlanishiga qaraganda qisqaroq bo'ladi. Tuxumdan chiqqan lichinkalar erta bahorda tuxumdan chiqqach, ular demak 1-3 kundan keyin postini tashlab lichinkaga aylanadi. Lichinkalar 3-4 kundan keyin post tashlab nimfaga aylanadi va nimfalar post tashlab demak erkak o'rgimchak kanalarga aylanadi. Urg'ochi o'rgimchak kanalar erkak o'rgimchak kanalarga nisbatan uzoqroq rivojlanishiga sabab, ularda tuxumdan chiqqan lichinkalar nimfaga aylangandan so'ng, nimfa yana ikkilamchi nimfaga, ya'ni detonimfa fazasiga o'tadi. Va mana shu detonimfa fazasidan so'nggina, demak, kana yetuk kana fazasiga o'tadi. Shuning uchun urg'ochilarning rivojlanishi bir necha uzunroq bo'ladi.
O'rgimchak kana Markaziy Osiyoda yoz davomida 12-18 marta avlod beradi. O'zbekistonning shimoliy hududlarida 14 martagacha avlod berib rivojlanadi. Urug'langan urg'ochi kanalar qizil tusga kiradi va demak, bular oktyabr o'rtalarida qishlashga keta boshlaydi. Erkak kanalar esa qishga borib qirilib ketadi va demak, to'liq rivojlana olmagan, rivojlanishini tugata olmagan lichinkalar va nimfalar ham o'sha qishning erta, ya'ni qora sovuqlarida ular qirilib ketadi. Qishlayotgan kanalar juda ham qattiq sovuqlarga chidamli bo'ladi va demak, bular -29 gradus bo'lgandagina qirilib ketishi mumkin. Butunlay tamomila qirilib ketishi mumkin. Qishlashdan mart oyida o'tlar ko'kara boshlagan paytda bahor erta bahorda qishlashdan chiqib, bunda demak sutkali o'rtacha harorat 7 gradusni tashkil etgandagina ular qishlashdan chiqadi. Birinchi bo'g'inlari begona o'tlarda, ayniqsa qo'ypechak, tugmagul, sutlama, boltiriq, qiyogul va boshqa bir nechta begona o'tlarda uchraydi va ularni zararlaydi. Keyinchalik ular begona o'tlardan endi g'uzalarga yoki boshqa ekinlarga o'tib zarar keltira boshlaydi. Kana tushgan g'uza tuplari sog'lom tuplarga nisbatan ancha o'sishdan qoladi. Demak, bunda zararlangan barglar sarg'ayadi yoki barglarda bo'ladigan turli xil fiziologik jarayonlar o'zgaradi, ya'ni xlorofil donachalarining soni kamayadi hamda bundan tashqari zararlangan barglarda demak transpiratsiya holati buziladi. Ularni demak normal o'sha o'simlikni normal o'sishi to'xtaydi. Natijada zararlangan barglar sarg'ayib, quriydi va to'kiladi. O'rta tog'larli g'o'za navlarining ko'pchiligida o'rgimchak kana zararlangan barglarda tezda qizg'ish dog'lar bilan qoplanadi. Bu dog'lar g'o'zaga o'rgimchak kana boshqa o'simliklarning o'rgimchak kana tushganligini demak ko'rsatib turadi. Mana shu belgisiga qarab turib biz g'o'zani yoki bir o'simlikni o'rgimchak kana bilan zararlanganini bilib olishimiz mumkin. G'o'zadan boshqa o'simliklarning barglarida bunday dog'lar hosil bo'lmaydi. O'rgimchak kana o'simlikning hayotini demak izdan chiqaradi. Jumladan bu zararkunanda barg og'izchalarini funksiyasini buzganligi uchun yoki bo'lmasam barg to'qimalaridagi suvni kamayishiga olib keladi. Hamda fotosintez jarayoni to'xtaydi. Natijada o'simlikdagi uglerod va azot moddalari tobora kamayib boradi. Umumiy uglerodning va umumiy azotning demak nisbati ko'payadi. Azotga nisbatan ko'payadi. Zararkunanda, ya'ni o'rgimchak kana bu xavfli zararkunanda yoki ashaddiy zararkunanda bo'lganligi uchun biz bu zararkunandani demak o'sha o'simlikdagi turli xil belgilariga qarab turib bilib olishimiz mumkin ekan. Ya'ni bu zararkunanda o'simlikni bargini orqa tomoniga joylashib olib, o'sha joyda o'simlikni demak o'zini xiliteralar yordamida sanchib o'sha o'simlikni barglarini shirasini so'radi va barglarda nuqta-nuqta dog'lar hosil bo'ladi. O'rgimchak kanani demak rivojlanishini yoki uni zararini kamaytirish uchun biz ularga turli xil usullarda kurash choralarini qo'llaymiz. Ya'ni bular mexanik kurash, masalan, mexanik kurash choralarini olib borish uchun birinchi navbatda daladan o'sha organik qoldiqlarni olib chiqib tashlashimiz kerak. Yerni demak shudgorlashimiz zarur hamda zararlangan tut shoxlarini kesish va ularni yoqib yuborish zarur. Kuzda dalalar chimqirqarli pulg'lar yordamida demak chuqur shudgorlanishi kerak. Hamda tut daraxti ostidagi barglar yig'ishtirib yo'qotiladi. Daraxtlarning shikastlangan joylari va chovaklari bir hissa loyga, ikki hissa go'ng hamda bir hissa ohak qo'shib tayyorlangan aralashma bilan chovaklar suvab qo'yiladi. Chunki mana shu chovaklarni to'sishdan maqsad ularni demak o'sha qishlovchi fazalari yoki bo'lmasam o'sha ularni zararlash o'choqlarini yo'qotish uchun mana shu mexanik kurash choralarini olib borishimiz kerak. Kimyoviy kurashilganda
Demek sizler juda yaxshi bilasizlar, kimyoviy kurash özünün samarasını tez ve kısa müddetlerde ko'rsata oladi. Bu usul bilan kurashilganda may iyun oylarida g'ozaga o'rgimchak kanadan tashqari yana sizlar juda yaxshi bilasizlar o'simlik shiralari va tripslar ham shunga o'xshash soruvchi zarar kunandalar ham zarar keltiradi. Mana shu soruvchi zarar kunandalarga oldin birinchi ishlovni berishimiz kerak. Bunda demak danadim, fazalon, politrin, konfidor yoki maspilan kabi insektitsidlarni qo'llab biz mana shu soruvchi zarar kunandalarni oldin yo'qotamiz. Ularga qarshi kurashamiz. Ikkinchi qilinadigan ishimiz, ya'ni kanalarga qarshi ikkinchi ishlov berishda mana shu ixtisoslashgan akaritsidlardan foydalaniladi. Ya'ni bular Nissaran, Zum, Ortus, Flumait, Niaron, Umait va Vertimeklar hisoblanadi. Demek, mana shu akaritsidlarni ma'lum bir me'yorda, ya'ni belgilangan me'yorda qo'llanilishi kanalarga qarshi kurashda muhim ahamiyatga ega. Mana shu o'tilayotgan ma'ruzamizdan xulosa qiladigan bo'lsak, o'simliklarni zararlovchi kanalar ta'sirida qishloq xo'jaligi ekinlarini hosildorligi 15-55%gacha kamayishi mumkin ekan. Shularni hisobga olgan holda o'simliklarga, o'simlik kanallariga qarshi, demak, samarali kurash choralarini qo'llash maqsadga muvofiq hisoblanadi. Biz yuqorida sizlar bilan, demak, ko'radigan mavzularimiz yoki tanishadigan mavzularimiz ma'lumotlari shulardan iborat edi. Agar savollaringiz bo'lsa, o'tilgan ma'ruza bo'yicha savollaringiz bo'lsa, mana bu yerda sizlarga manzillar ko'rsatilgan. Telefon raqamlari, Telegram manzillari hamda elektron pochta manzillari ko'rsatilgan. Siz mana shu manzillarga murojaat qilishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.